Assalomu alaykum, intimoqda xabarlar axborot dasturi studiyada Madina Ulug'bek qizi. Bugun yangiliklardan qisqacha. O shaharda nonga bo'lgan narx barqaror emas. Sotuvchidan ketsa o'sha 30 ga chiqib ketadi. Qorasuv rayonidagi Tajibay qishlog'iga o'tuvchi ko'prikning qulash xavfi bor. Mana 5-6 yil bo'lib o'tadi. Avval shu. O'ta opasniy palajeniyada. Davlat soliq xizmati fuqarolardan mulki va kirimi haqidagi yagona soliq deklaratsiyasini topshirishni talab qilmoqda. Jika o'zining mulk bo'lsa, je ish merdligi bo'lsa, bu yil topshiradi. Agingi yildan bo'lsa, jalpi jarandiq deklaratsiyaga aylanadi. Hukumat dehqonlarga bu yilgi dala ishlarini olib borishga hech qanday yordam bermayapti. Bu to'g'risida bugun parlament yig'inida bir qancha deputatlar aytib chiqdi. Deputat Talantbek Uzoqbayev o'tgan yili hukumat 1-aprelgacha yengillashtirilgan qishloq xo'jalik kreditlari uchun 3 milliard so'm bo'linganligini, bu yil esa hech qanday mablag' berilmaganligini aytdi. Xalq vakillari dehqonlar uruq, yoqilg'i sotib olishga mablag'i yo'qligini aytib, kuzdan muammo tug'dirishni bildirishdi. Qirg'iziston va Tojikiston aniqlanmagan chegara qismlarini qaysi xarita bilan aniqlash bo'yicha bir fikrga kelishgani yo'q. Bu to'g'risida hukumatdan ma'lum qilishdi. Eslatib o'tsak, o'tgan haftada vitse-premyer-ministr Abdurahmon Mamataliyev boshchilik qilgan guruh Dushanbe shahrida davlatlararo komissiyaning yig'inida ishtirok etib, taraflar bu yil muhokama qilinadigan muammolarni aniqlashgan. Ma'lum bo'lishicha, Qirg'iziston bilan Tojikiston Qirg'iz-Tojik chegarasi bo'yicha Moskvadan olinib kelingan arxiv materiallarni solishtirdi. Biroq Qirg'iz-Tojik chegaralari qaysi xarita bilan delimitatsiya va demarkatsiya qilish masalasi yopiq bo'yicha qoldi. Sababi ikki davlat ikki xil xaritani taklif qilmoqda. Qirg'iziston bilan Tojikistonning umumiy chegarasi 970 km, uning 600 chaqirimi aniqlangan. O'sh shahrida nonga bo'lgan narx barqaror emas. Vazniga qarab har xil narxda sotilib, bahosi o'sib bormoqda. Bu to'g'risida bugun nonning barqaror narxini aniqlash uchun o'tkazilgan yig'inda bildirildi. Monopoliyaga qarshi kurash xizmati nonning narxini og'irligiga qarab belgilash kerakligini aytishdi. Aks holda sotuvchilar har xil bahonalar bilan o'zlari xohlagan narxni qo'yishlarini ta'kidlanib, olinib borilgan monitoring bo'yicha nonga barqaror narx belgilandi. Bunga ko'ra nonning narxi hozirgidan 3 so'mdan 5 so'mgacha arzonlashi kerak. Bu haqda muxbirimiz batafsil bayon qildi. Hozirda non O'sh shahrida hajmiga ko'ra 10 so'mdan 80 so'mgacha sotilmoqda. Bu bahona shahar yashovchilari unga bo'lgan narx bilan solishtirganda 3 barobarga qimmat deyishadi. Bunga bir xil og'irlikdagi nonning turli bahoda sotilib, sotuvchilar o'zlari istagan narxni qo'yib, qimmatlab olishgani sabab ekanini shahar yashovchilari bildirishdi. Har kim o'zlarincha 15 so'm hozir vobshe non bo'lmay qoldi. 20 so'm, 25 so'm, 30 so'mga chiqib ketdi. Soat 6dan kechsa o'sha 30 ga chiqib ketyapti. Biroq sotuvchilar yuqoridagi fikrlarni inkor qilishadi. Ularning aytishicha nonning og'irligi bir xil, biroq narxi turli ekaniga sabab bor. Nonga sut, yog' kabi mahsulotlar qo'shilganligi bois, qilingan xarajatni qoplashi uchun bahosi turlicha bo'lishi bilan tushuntirishadi. Endi har xilda nima moy solib qilgan non, sut solib qilgan non boshqa bo'ladi, salmog'i bir bo'lgan bilan. Suv bilan qilgan non yana boshqa. Nonlarda hali nimasida ham farqi bor-da. Manonga moy qo'shib, chiroyli qilib qiladi, vidini ham chiroyli qiladi. Endi buni o'zi unaqa moy qo'shmay ozroq qo'shadi-yu, suv bilan bo'ladi, ko'pincha asnaviy patir moy qo'shmasdan qiladi. Endi o'shining ikkovini razinsasi buni cho'ngligidan bunday yayibroq qiladi buni. Manoni niq qilib qo'yadi, bunday salmog'i og'irroq bo'ladi. Shuning uchun monopoliyaga qarshi xizmati nonning chakana bahosini aniqlash uchun monitoring yurgizdi. Tekshiruv birinchi bozor va savdo rastalarida yurgizilib, sotilayotgan nonlarning og'irligiga ko'ra narxlari ko'rildi. Hozir barchasi bo'lib 6ta nonning og'irligini o'lchab ko'rdik. Oxirida 450 grammlik nonning bahosi 30-35 so'mdan sotilayotgani aniq bo'ldi. 25 so'mlik nonga esa 350 va 370 gram to'g'ri keldi. Yurgizilgan monitoring davomida shahardagi 10ta novvoyxonaning o'rtacha xarajatlari ham aniqlandi. Tekshiruvda bir qop undan 200 grammlik 315 ta non, 315 grammlikdan esa 210 ta, 415 grammlikdan 158 ta non yasalishi aniq bo'ldi. Qancha non chiqar, qancha chiqim bo'ladi? Navoiyning bu yerda oylik haqisidan boshlab ko'mirning bosi, usulga qo'shilgan maylarning bosi barini qo'shib yana esiplab chiqmoqda. Shunda negizini bu yerda biz bunda tiyanaqa keldik. Егерде 20 сомдан сатылып жаткан нан канча грамм болуш керек?
Себе 200 грамм, 250 грамм, ошонту баягы көтөрүп кетет экен, ошол аргында баада. Ошондо биз негизинен өлчөп чыкканыбызда, ушу граммга тууласак, туура болот. Нонның чакена бахосы анықланғандан кейін монополияға қаршы қызматы ягеона бахоны тәклиф қылыш үчін иғын өткізді. Унге шахардаги новойлар, худуди кенгеш вакиллары қатнашты. Мониторинг якуны бойынша комиссия азалары ушбу бахоны тәклиф қылышты. 200 грамм бош керектағы, аның басы 10 сомдан тегергенде бошын сұрыштадық. Анда сытқары 2-ші лепешкіміз 315 грамм бош керектағы, аның басы 15 сомдан ашбаш керек дедік. Sonuç verdik. Ondan başka da 415 gramlık lepeşkamız 20 somdan aşmaz gerektiğini sonuçta verdik. Бирок бу нархга новойлар каршы чыкты. Улар новой нон үчүн Казакстан унудан файдаланышларын тайкитлап, өлкөдөгү унга нисбетен кымбат түшүшүн айтышты. Бу холда кылынган каражат копланмай калышына хам кошумча кылышты. Коштуунун иштетем тулпар деген. 1425 сомдон алам. Тулпар деген унду өзүн накладда бар жогу бар менде. 1425 сомдон алам. Казакстандын унун мен унтуштардан сурам, эч ким десем, менде 1650-1700'ден кем айтмайды. Унтуруштар ауздары, ошо алып келип турганда. Толаш тортыш болып, охыры монополия хызматы тәклиф кылган нархка токталып, нон 3 сомдан 5 сомгача арзанлады. Энди бу нархны монополияга каршы хызматы назарат кыладыган болду. Шу белән бергә истемолчылар хам огырлыгыны өлчәтып, нон алышларыга чакырды. Раной Назарова, Назгүл Ахунова, Айбек Ибрагим улы, Интымак. Нонын шахрыда 5 жаштагы дин ходымы өзінің қарындашы өсмір қызге дайым зоравал еқіліет кәлігі анықланды. Бұ тоғырысыда бүгін Нарын обасының ішкі ішлер башқармалығыданы малым қылышты. Малымат көкірі тезкар тергөвішлерінің нәтижесті еркек кіші өзінің 5-ші сыныфты оқыған қарындашыға нысбадан өз үйді зоравал еқіліп үрген анықланды. Хазырда қолға алынген адам вақтынчалығы ішлер тұрыш жайге қамалген. Онға жинайет кодексінің тегішлі болымы бойынша жинайет іші қозғалды. Кыргызстанда аялдарга нисбетен зоравонлук эң көп учураган жинаят ишлердин бири болуп калмакта. Бу хакта Хакыйкатчы институтунун жылдык докладында айтылды. Өлкөдө бир жылда 3500дан артык кыскелерлер жинаятлардын объектисине айланмакта. Булардын арасында адам өлтүрүш, зорлоо, мажбурий никах алып качыш ва башка фактлар бар. Эң ачынарлысы зоравонлукка учураган аялдар намустаны ва хукук тамондан савосузлугу туфайли милицияга мурожаат кылганлары аз. Хакыйкатчы институту бу маселени хал кылыш үчүн аялдарга кризис марказларын давлат тарыжаста очыш кереклигине билдирди. Қарасу райондаги тажбай кышлоорго өтүүчү көприктин кулап кетиш хафы бар. Хаватырланган яшоочулардын айтышча, мазкур көприк 2000-чи жылдарда аҳоли тарабынан хашар жолу менен курулган. Тажбай Яңгы Кызыл суу Чералы кышлоорларын баалоочу мазкур көприктин яраксыз ахвалга келгенге бир нече жыл болган. Отсадыр кышлоо hükümeti эсе көприкни таминлашкан маблагы жок экенин, яңгы куруш иштери эсе халы анык эмаслигин айткан. Батафсил навбаттаги лавхада. Миңден артык айыл истиқомат кылган кышлоорларга алып баруучу жол бундан 15 жыл авал Хомининин жардамы билан курулган. Яшоочуларнын сөзлөрүнө көрө, көприктен 2 тоннадан артык жүк менен өтүш мүмкүн эмес. Шунга карамай, айрым вакыттарда оор жүк ташуучу машиналар өтүшкө мажбур болот. Чүнкү бундан башка 4 кышлоокну кара суу менен баалоочу көприк 5-6 километр узактыкта. Мына 5-6 жыл болуп атат, абал шу. Өтө опасный положенияда, өткөнү коркот адамдар. Такси менен суу чайын келип кала турган болсо, ана жерде түшүп алып туруп, таксини өткөзүп алып туруп, кайра бияка отуруп туруп, бияктан келсе бул жерде түшүп, аяка отуруп, ана ошо кайрадан чыгып алып кетет. Базаргачы, базар ушарга. Aholi ko'prikni o'zlari ta'mirlay olishmaydi, chunki bahor, yoz oylarida kanal suvi to'xtamaydi. Qishda esa havoning sovuqligi bunga imkon bermaydi. Башка жолдорубуз бар, башка жолдорубуз 5-6 километр ашыгы менен айланып келе турган жолдор бар. Анан о жолдор даже бундан ам хуже жолдор, ал жолдордагы. Бир жерине бир көлмөгүнө түшсөң калып кетишиң мүмкүн. Ошондой начар жолдор. Таладагы жолдор менен айланып келесиң. Ошондой көлмөктөрдөн өтүп келесиң. Көприкни таамырлап беришин илтимос кылып, кышлоо hükümetiге мурожаат кылышкан. Бирок рахбарият көприк жайлашкан жер уларга карамаслыгыны, şu sebep жардам бере алмаслыгыны билдиришкен. Ону үчүн биз ошол салып берген спонсорду таап, ошону өкмөттүн балансын алышыбыз керек, аны түшүнбөйбүз. Азыр ал канал Савайарк каналы бул Өзбекстандын каналы болуп эсептелет да. Өзбекстанга суу алып өтүүчү канал болуп эсептелет. Аны үчүн биздин колубуздан келбейт, бул жергиликтүү маселе эмес да бул.
ал маселени чечүү үчүн жогору жактан сунуш каттарыбыз менен кайрылышыбыз керек. Ошого чечимине карап анан иш тутсак болот. Кыйын маселе да бул. Qishloq hukumatining rahbarlari yashovchilar hozircha qishloqdan yuqori joyda joylashgan ko'prikdan foydalanib turish kerakligini aytishadi. Xavfli ko'prikni yangilashgan mablag' yo'q. Lekin masala o'z yechimini topmasa, mazkur ko'prikda hech qanday falokat bo'lmaydi deb hech kim kafolat bera olmasligini qishloq yashovchilari bildirishadi. Endi boyitilmagan un sotgan tadbirkorlar javobgarlikka tortiladi. Tegishli qonunni parlament kecha 3-chi o'qishda qo'lladi. Aramiz fraksiyasining deputati Talantbek Uzoqbayevning ta'kidlashicha, qonun loyihasi xalqni sifatli un bilan ta'minlash, uning sotilishiga bo'lgan nazoratni kuchaytirish maqsadida ishlab chiqilgan. Unga ko'ra, unni boyitish qoidalarini buzgan, boyitilmagan unni sog'liqni saqlash, bilim berish, ijtimoiy himoya qilish idoralariga va boshqa idoralarga jo'natgan, sotgan yuridik tomonlarga va xususiy tadbirkorlarga tegishli muddatgacha un sotmay turish va jarima solish qo'llaniladi. Bugungi kunda Qirg'izistonda biometriya ro'yxatga olish 64% yetdi. Davlat ro'yxatga olish xizmatining bugun bergan ma'lumotiga ko'ra, biometrik ma'lumot topshirganlarning soni 2 million 416 mingdan oshdi. Mazkur ma'lumotni topshirishda O'sh shahri 88% bilan oldinda kelmoqda. Bishkek shahri esa 56% bilan ortdi. Eslatib o'tsak, respublika bo'yicha biometrik ma'lumot topshiruvchilarning soni 3 million 777 mingni tashkil qiladi. Qonun bo'yicha 16 yoshdan o'tgan barcha fuqarolar biometrik ma'lumot topshirish kerak. Davlat soliq xizmati fuqarolardan mulki va kirimi haqidagi yagona soliq deklaratsiyasini topshirishni talab qilmoqda. Bu vaqtgacha yagona soliq deklaratsiyasini davlat xizmatidagi xodimlargina berib kelishgan. Davlat rahbari barcha fuqarolar deklaratsiya topshirish kerakligi haqidagi qonunni imzolagan. Qonunda soliq deklaratsiyasini topshirish bo'yicha talab joriy yildan boshlanadi. Unga ko'ra har bir fuqaro ko'chma va ko'chmas mulki bo'yicha deklaratsiya topshirish kerak. Batafsil navbatdagi lavhada. Ülke rahbari Almazbek Atambayev barcha fuqarolarni soliq deklaratsiya topshirishiga bog'liq qonunga 2012-yilning mart oyida imzo qo'ygan. Biroq xalqning ko'p qismi va davlat soliq xizmati bunday yangilikning kiritilishiga tayyor emas bo'lganligi bois, yagona soliq deklaratsiyasini topshirish 2015-yili boshlanadigan bo'lgan. Deklaratsiya 2 bosqich bilan o'tadi. Yuridik tomonlar uchun 1 martgacha, xususiy tadbirkorlar uchun esa 1 aprelgacha topshirish vazifasi qo'yilmoqda. Декларация тапшыруунун ар кандай жолдору бар. Бул өзү келип жана биздин бирдиктүү терезелерибиз бар салык кызматында. Ошолорго өзүнүн маалыматтарын кагаз жүзүндө жазып, ошол жерге тапшырып кетсе болот. Экинчиси интернет аркылуу азыр биздин сайтка кирип, ошол жерде өзүнө өздүк кабинет ачып, регистрация каттоодон өтүп, ошол жерде электрондук форматта тапшырса болот жана өзүнүн салыктык агенттерин жөнөтүп, өзүнө бир полномочный адамга ишеним кат берип, ошол аркылуу тапшырса болот. Yagona soliq deklaratsiyasini berish va soliq qoidalarini qo'llash tartibi bo'yicha bugun O'sh shahrida seminar o'tkazildi. Seminar soliq to'lovchilarining kirishasi haqida ko'proq ma'lumot bilish maqsadida uyushtirilgan. Biz bugungi seminarni o'shal birdiktu soliq deklaratsiyalu kompaniyaning yurishini qandaydir bir salim qo'shuv maqsadida o'tkazib chatamiz. Negizidan shu jeke jarandar kirishini tasdiqlab жыл сайын ошо салык кызматына декларация толтуруп туруш керек. Каяктан канча киреше алды, канча салыктарды төлөдү деген суроолор чыгат. Ошол декларациядан толук маалымат алсак болот да. Давлат кызматыдагылар, хусусий тадбиркорлор, дехкан хожалыкларынын өзлөрүнө тегишли болгон көчмө ва көчмөс мүлктөрү топкан пайдасы хактагы декларацияны худуудий салык инспекциясына топшурушу керек. Иктисад мутахассисларынын айтышыча, салык кодексине мындай өзгөртүүнү киритиш заман талабы. Бул мамлекеттик бюджетке кошумча каражаттардын бюджетке кирешелердин түшүшүнө жол ачышы керек өзү. Анан кийин азыркы учурда коомдо ар түрдүү ача пикирлер пайда болуп, мамлекеттик кызматта отурган адамдар, жогорку кеңештин депутат болуп отурган адамдар, булар өздөрүнүн мүлкүн жашырып, туугандарына, жакын адамдарына каттатып койду деген ар түрдүү коомдогу пикирди алдын алуу максатында ушундай маалыматтарды жеткизишибиз керек.
O shahridagi muassasa ishxonalar soliq deklaratsiyasini to'liq holda topshirib bo'ldi. Hozirda xususiy tadbirkorlarning deklaratsiyasini qabul qilinmoqda. Hujjatni qabul qilish ushbu oyning oxirida tugaydi. 2016-yildan boshlab esa tadbirkorlar va davlat xizmatidagilargina emas, Qirg'izistonning har bir fuqarosi mazkur deklaratsiyani topshirishi shart. O'z vaqtida ma'lumot bermaganlar 2000 so'mdan 5000 so'mgacha ma'muriy jazoga tortiladi. Ra'noy Nazarova, Dina Dosimbetova, Ilhom Ibragimov, Intimoq. Mahalliy yangiliklardan. O'shda 3 oydan beri 41 yong'in ro'yxatga olingan. Yong'indan keltirgan zarar 5 million so'mni tashkil qildi. Yong'in sababli 2 odam vafot etib, 6 fuqaro turli jarohat olgan. Bu haqda Favqulodda holatlar ministrligi matbuot xizmati ma'lum qildi. Yong'in 26 uyda kuzatilgan va uning elektr simlariga nisbatan ehtiyotsizlik sababi kelib chiqqanligi aniqlangan. O'sh shahrida bugun militsiya polkovniga Uran Aliyevning xotirasiga bag'ishlangan kichik futbol bo'yicha bellashuv boshlandi. Unga O'sh shahar va oblast ichki ishlar ministrligining xodimlaridan tashkil qilingan 12 jamoa ishtirok etmoqda. Uran Aliyev 2005-yilning 4-apreldan 5-aprelga o'tar kechasi xizmat vaqtida jinoyatchilarning hujumidan halok bo'lgan. Marhumning xotirasiga bag'ishlangan bellashuv har yilda o'tkaziladi. Tashkilotchilar tadbirning maqsadi yosh xodimlarni o'z kasbiga bo'lgan qiziqishini orttirish va vatanparvarlikka targ'ib qilish deyishadi. Polkovnikning xotirasiga bag'ishlangan bellashuv joriy yilda 10-chi marotaba o'tkazilmoqda. O'yin ertaga yakunlanadi va g'oliblarga pul mukofotlari, qimmatbaho sovg'alar topshiriladi. 1-chi mestaga 5000 qo'yganmiz, 2-chi mestaga 3000, 3-chi mestaga 2000 qo'ygan. Ana sirtqari mixti o'yinchilarga 4 o'yinchi belgilanib, al mixti o'yinchilarga 1,5 so'mni to'plab olganmiz, 4 priz beriladi. Bu qarzlangan asnanoy Dinamo deb qo'yadi bizda. Қоғымыз бар өз-өзінің спортивный қоғымы ошо қоғымның есебінен қаржыланады. Анан сырттары Уран Маматқаныштың чоғыш деген балалары бар екен, алар приз алып келіп жатады. Енді сіз хамкәсібіміз сіздерді халықаралық жаңалықтар білен таныстырады. Парижге яқын трассада номалым гүрухы инкассаторларға хүчім қылды. Олар тезкер харакет қылышып, инкассаторыны ел четіге сұрып, хайдаучы білен қарауыларға газ болан қолланген. Шындан кейін 9 миллион долларлық қымат бақа бүйімлеріні оғырлап кетішкен. Хеч кім қаттық жарахатланмады. Оғырларының машинасы озгіне күйген халатты топылды. Хазырда мазкур іш бойынша полиция ерік операция башлады. Xalqaro valyuta fondining boshqaruv kengashi Ukrainaga 17,5 milliard dollar berish to'g'risida qarorni 11 martda qabul qildi. Bu 4 yillik yordam dasturi asosida bo'ladi va inqiroz yoqasida turgan Ukrainaga 1 yil ichida berilgan ikkinchi yordam bo'lib hisoblanadi. Xalqaro valyuta fondi birinchi transhning miqdorini aytmadi. Ukraina hukumat rahbari Arseniy Yatsenyuk ta'kidlashicha, birinchi transh 5 milliard dollar miqdorida beriladi. Yatsenyuk bu mablag' Ukrainada olib borilayotgan reformalar asosida berilayotganini aytib, yana 7,5 milliard dollar olinishini qo'shimcha qildi. Dasturga ko'ra xalqaro valyuta fondidan Ukraina 4 yil ichida 25 milliard dollar oladi. Britaniyada 2016-yildan boshlab barcha brenddagi tamakilar bir xil qutida sotiladi. Quti jigarrang rangda bo'lib, chilim chekishning zarari to'g'risida turli rasmlar va yozuvlar bilan bezatiladi. Tegishli qonunni o'lkaning parlamenti ma'qulladi. Shu bilan birga hujjat Irlandiyada bir necha oy avval qabul qilindi. Avstraliyada bu qonun 3 yildan beri ishlaydi. Tamakining standart qutida sotilishi yiliga 4000 kashandani ozaytirish taxmin qilinmoqda. Qozondagi Admiral savdo markazidagi yong'in qurbonlari 5 ga yetdi. Ularning ichida qirg'izistonlik ayol ham bor ekanligi ma'lum bo'ldi. Yana 14 nafar inson kasalxonaga yetkazildi. Vayronalar ostida qurbonlar bo'lishi mumkin. Qutqaruvchilar uchqunning tutashishiga yong'in boshlangan kafe xodimlarining savodsiz ekani sabab bo'lgan. Amerikaning Ferguson shahrida norozilik namoyishi vaqtida o'q otildi. Kamida 2 politsiya xodimi jarohat olgan. Eslatib o'tsak, 1 yil avval Fergusonda qora tanli o'smir politsiyaning o'qidan halok bo'lgan edi. Mazkur voqeaga norozi bo'lganlar butun Amerikada namoyishlarni o'tkazishgan. AQShning adolat ministerligi Ferguson shahrining hukumatı qora tanlilarni kamsitilgan tarzda muammolar qilib kelgan aniqlangan. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning og'rib qolgani to'g'risidagi ma'lumotni matbuot kotibi Dmitriy Peskov inkor qilib, buni bahor sayin siyosatda o'rin olgan voqea qatori belgiladi. 6 martdan beri Putin jamoatchilikka ko'rinmagan edi. Shu bois internet sahifalarida Putinning islom dinini qabul qilganini, unga ko'ra prezident og'rib qolganini, vafot etgani to'g'risida ma'lumotlar e'lon qilinib ketdi.
Navroz bayrami munosabati bilan O'sh shahrining markaziy maydonida 13 bozuy tayyorlanib, har bir millat vakillarining urf-odatlari aks ettiriladi. Aniqroq aytganda 13 millat bozuylarda milliy kiyimlari, taomlari va o'zlarining o'yinlarini taqdim etishadi. Bu joriy yildagi Navroz tadbirining asosiy o'zgachaligi bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, bozuylarning tikilishi ham boshqa yillardagidan farqlanib turmoqchi. O'sh shahr meriyasining ma'lumotiga ko'ra, markaziy maydonda Navrozdan bir kun avval 20 martta tadbir bo'lib o'tib, unda qirg'iz xalqining milliy o'yinlari ko'rsatiladi. 21 mart kuni esa tadbir ko'chada ekish bilan boshlanadi. Keyin tadbirning asosiy qismida madaniyat xodimlari tomonidan sahnalashtirilgan o'yinlar kelganlar e'tiboriga havola etiladi. Bizning rejissyorlar do'stim, bizning zinaqi plandashtirganlar nemesi bo'yicha ertaga men biz Navrozni rimin qilib ko'chada tugib, anan keyin o'sha borbordag'i ayniqqa kelib, o'sha ulug'tuq madaniy borbordlardan bozuylarni biz sira qidirib chiqib, anan keyin biz жақсы бір құттықтауларды айтып, анан кейін концерт беріп, сүмбіліктен остыып, анан жақсылап бір бата берейін деген ниеттеріміз бар. Intimaq muxbirlari tomonidan tayyorlangan yangiliklar mana shularni tashkil qildi. Bu va boshqa ma'lumotlar bilan 3w.intimaq.kg saytidan va 106.fm to'lqinlarida tranzit axborot dasturidan olishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Qirg'iz gidrometning ma'lum qilishicha 13 mart kuni yurtimizda yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi Batken oblastida 1-6 daraja sovuq, kunduzi 4-9 daraja iliq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 5 daraja sovuq, kunduzi 7-12 daraja issiqqacha ko'tariladi. Jalolobod oblastida ham kechasi 5 daraja sovuq, kunduzi 7-12 daraja issiq bo'ladi. Norin oblastida kechasi 10-15 daraja sovuq, kunduzi 3 daraja sovuqdan 2 daraja iliqqacha ko'tariladi. Talas oblastida kechasi 5-10 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda. Issiqko'l oblastida kechasi 2-7 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq. Chuy oblastida kechasi 2-7 daraja sovuq, kunduzi 8-13 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Poytaxtimiz Bishkekda ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi, tuman tushishi mumkin. Havoning harorati kechasi 2-4 daraja sovuq, kunduzi 8-10 daraja iliq. Shahrimiz O'shda ham 13 mart kuni yog'ingarchilik kutilmaydi. Havoning harorati kechasi 2-4 daraja sovuq, kunduzi 7-9 daraja iliq bo'lishi kutilmoqda.